Mashina topiladida obunachilar, 25 Damasimiz. Oldi tonirovka ruxsati bormi aka? Qancha oy qoldi? 5-6 oy bor. Charm balonlarda. Malibu bar, ishlar o'ralgan, tayyor mashina. Olas minas. Так, 18 ming yuribdi mashinamiz. Atbatida olma kraskasi bor ekan. Bir 20% deyapti. Грубый. 5% deyapti, endi 20% hisoblayverasizlar. Qiz qulub 5900 ga berilmayapti. Qo'shilsa beriladi. Yaypanda turibdi mashina. Qiziqqanlar. Necha nomer aka? 91lik 141 94 96 ga telefon qilaverasizlar. Faqat 12 dan keyin telefon qilmanglar, aka uxlayotgan bo'ladi. Olaverasizlar mana. 25 minaman deyotganga kiraga bo'laveradi. Yaypanda turibdi mashina. Navbatdagi mashinamiz akalar 24 33 ming yurgan, salon holatlari poligi bor. 13 diska baloni. Ha. 91lik. Mashina topiladi. Ha, mashina topiladi. Instagram. YouTube'imiz ham bor. 24 Damasimizni do'stimiz 6450 ga beriladi. Qo'shilsa beramiz. Adash nomeringiz nechi? 91lik. 91lik 684 77 00. Ya telefon qilaverasizlar. Barter xizmatlari ham bor. Mashina Qo'qonda turibdi, Uchko'prikda. Telefon qilaverasizlar, kelishiladigan joylari bor. Faqat оформить adash. Оформить ga 6450 ga bermadi, lekin qo'shilsa beradi. Mashina silliq aka uni. Mana orqadan ko'rinishi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Savdoni ustiga mana. Mana 2020-yilmidi aka? 2020 yil. Toza mashina. Necha pulga savdo bo'lyapti? 5200 qilishyapti. Ozmoz qo'shilsa berilar ekan. Qiziqqanlarga telefon raqam 94 139 57 55. Petrochasi bor. Necha pulga berdingiz Ilhom aka? 5700 ga 2022 bitta petnochasi bor. Yurgani Yurgani 195 ming. 195 ming. Labo qiziqqanlar telefon nomer 93lik. 93lik 041 62 44. 62 44 ga telefon qilsalaring 24 bor, 21 bor, 20 ketaveradi. 20 xohlagan turdagi Damaslar ham bor. Labolarga qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Buvaydada, Yangi Qo'rg'onda murojaat qilaverasizlar. Mashina o'shda turibdi. Propanli 22miz 57 ga sotildi. Navbatdagi mashina topiladida 12-yil Damasimiz qaymoq rangda so'raganlarga Qo'qon mashina bozoridan olyapmiz. Ishlar o'ralmagan, lekin yangi chexol poli qilingan. Patologlar bor. Germetikalari joyida turibdi. 13 diska balonlarda. Moz korobka motori tinib 12. Qism ochib ko'rsatamiz. Yorug'lar tushmagan. O'ta zo'r holatda turibdi mashina. Qiziqqanlarga qaymog'idan 12sini minaman deganlarga. Keyin оформление bo'laveradi. Hamma hujjatlar joyida. Nomerimiz 91lik 91lik 153 153 87 87 87 ga telefon qilaverasizlar. 3300 ga berilmayapti. 50 so'm 100 so'm bilan bitadigan joyi bor. Barter xizmati bor. Yangi eski Damasga telefon qilaverasizlar. 21 Damas'imiz sotildi. Toza. 139 ming yurgan. 5575 ga. Mehmonxonalar yaxshi. Rahmat aka. Burg'on. Baqara. Mashina bozoridan o'zimizni tanishdi mashinasi Toshkentdan gen qilib olib kelgan, gendan ruxsatimiz bor. Toza 24 65 ming yurgan. Salon holatlari cho'tki turibdi. O'zini заводской balonlarini. Endi tirikchilik 10 nomeriga nima qilmaymiz. Оформление gen bo'ladi shu holatga. Salon holati chizolari umuman yo'q. Mashinamiz ishi. Mashina Marg'ilonda turibdi. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomeri 91lik 91lik 660 660 22 39. 22 39 ga telefon qilaverasizlar. Hozir 6500 ga qo'shilsa beramiz deb turishibdi. 6,5 ming qilishyapti. Tozasidan minaman degani. Haloli 65 ming yurgani. Rextovkasi ham yo'q ekan bu mashina. Navbatdagi mashinamiz akalar 24 33 ming yurgan. Salon holatlari poligi bor. 13 diska baloni. Ha. 91lik. Mashina topiladi. Ha, mashina topiladi. Instagram. YouTube'imiz ham bor. 24 Damas'imizni do'stimiz 6450 ga beriladi. Qo'shilsa beramiz. Adash nomeringiz nechi? 91lik 91lik 684 77 00. Ya telefon qilaverasizlar. Barter xizmatlari ham bor. Mashina Qo'qonda turibdi, Uchko'prikda. Telefon qilaverasizlar, kelishiladigan joylari bor. Faqat oformitga adash. Aformitga 6450 ga bermadi, lekin qo'shilsa beradi. Mashina silliq ekan uni. Mana orqadan ko'rinishi. Barakami? Qaysi mashina aka? Nechi? Nechi pulga bo'ldi aka? Qaymoq damasimiz baraka bo'ldi. Barlar bor. Nechi pulga bo'ldi baraka? O'rta aka? 27 27 ga. Barakasini bersin. Bitta ro'zg'orni bemalol. Evro to'g'ri. 2012 qaymog'i. 50% kraskasi bor. Ya, o keyfim.